Zordanız kanalına kadirli obunachilar, Kia Bongo, Hyundai Porter ko'rsatmayapsan deydiganlarga undan baqvatini ko'rsataman sizlarga o'rtoqlar. 2 tonnalik olamizmi bunga? 2,5 tonnaga javob. 2,5 tonnaga javob o'sha Jamoliddin akamizdan ko'rasizlar, bozi boshdan qonli barcha kasdan hamma obzorni qilib berib ketamiz. Ma'lumotlarni yetkazib ketamiz. Sizlarga faqat kelib turib pul sanab mashinani nomlaringizga o'tkazib yoki generalni beraveramizmi? Generalni beraveramiz. Generalni qilib minib ketaverasizlar xolos. Xudo xolosi qo'limizdan kelgancha ko'rsatamiz. Bittadan like, kommentariyalarni yozib kanalni mehmonlar obuna qilib qo'yaverasizlar. Boshladik. 2014 yil ishlab chiqarilgan Foton Forland. Ramali baqvatidan. Bu Ramali degani mana shveller Ramali bu. Profil Rama emas. Profil Rama emas. Kiyalan Ramasidan. Bir xil. Ma'lumotlar, motor idealni sasiyanada, kamchiliklar qilingan, hech qanaqa kamchilik yo'q, moyi ish yo'q, tutash yo'q motorlarda. Most karobkalar ham jim yurish hamma joyda. Savol qoldirmadingiz menga. Kamchilik yo'q, xudo xolasa. Balon. Yangi oldi, yangi ishga qo'ydi. Balon yangi holatda. O'sha o'zida kelgan holati. Xo'p. 2ta gaz balon, gazimiz 2ta gaz balon 60 talik g'amini ichiga joylagan. Mana o'rtoqlar, g'amin ichida 2ta uni ichida. Bu kulichka yashiklar qilib qo'yibsiz-ku, chiroyli qilib. Akkumulyatorga bitta kulich qo'yib qo'ysa bo'ldi. Akalar, mana o'yini qurishor ko'pchilik biladi. Mana kuti dikillab, o'nqir-cho'nqir yo'llarda o'ynab dikir-dikir turolmaydi. Tekis ketadi. Tekis ketadi. Shtoba bemalol sinaydigan, o'ynaydigan narsalarni bemalol olib ketsa bo'laveradi, nashto. Mana bu ishlaydim bu. Butkamiz orqasi 3.20 uzunligi. 3.20? Eniga 2.60, 1.60. 1.60. Kondisioner? Bu refrijerator. Bu hozircha ishlamaydi, ozgina kamchiligi bor. Qilib olsa bo'ladi. Ishlatadi. Ishlatib olsa bo'ladi. Mashinani sasiyanasi mana shu holati. Ayib nuqsoni hozircha yo'q, olib turib faqat minishadi. Minadigan holatda. Salon holatlari benzin, gaz. Benzin, gaz, injektor motor. Injektor motor, nechta motor bu 69 sarlik emas va? Bu yo'q, 70 ta ot kuchi bundan. 70 ta ot kuchi, salonlari polni afshifkalar, sidina, chexol, poli grilyonim, pol alohida e'tibor berilgan svetlarni qo'yib, gazga, benzinga yurib, nazar qilib, minib yursa bo'laveradigan holat. Shu yaxshilik tomoni motoriga o'zimizni Spark mashinani, katta motor deyiladi, xil motori bor. O'shani katta motori, Giliza, Porsche, Colsa, hamma yog'i zapchasi tushadi. Motordan umuman muammo bo'lmaydi. Motorda orqa xadavoy zapchaslarga o'sha 99 talik changanimizniki ham tushaveradi, o'ziniki ham bor. O'ziniki ham muammo bo'lmaydi-ku. O'zining ham muammosi. Bu oldi resorli aka bu. Aytmaysizmi oldi resorli deb buni? Meni ham ko'rsatib o'ting, zavodskoy mana nomerlarigacha yozilgan. Turibdi. Taxlab, qirqib terilgan emas. Zavodskoy. Zavodskoy hamma joyi, zavodskoy mashina o'rtoqlar. Olib turib, faqat guvlatib minadi-ku. Hozirgi paytda Zuhriddin bu mashinani yangilari ham chiqqan. 2024 Foton Forland, ya'ni Fotonlarni yangilar sotilyapti. Xuddi shunaqa holatda narxi 18 ming dollar, 16 ming dollar sotilyapti. Yo'q, shunaqa qimmatmi ular? Bizda bunaqa narx yo'q. Umuman boshqacha. Yarimini yarimi deng. Yarimini 3dan 1 desangiz ham bo'laveradi. 3dan 1 desak ham bo'laveradi. Mana mashinamiz 7200 deymiz narxini, ya'ni kelishtirib beramiz. 7200 albatta tushib beraman deyapti. Bemorol telefon qilib, aloqaga chiqib, kelishib, sotib olishlaringiz mumkin. 7200 dollarga misol uchun changan yoki boshqa mashina ham beradi deyishlaringiz mumkin, lekin buni ham o'ziga yarasha, o'zini ishi bor, o'ziga yarasha uzunligi uzun, maza qilib minadigan holatdagi mashina o'rtoqlar. Bemorol olib turib, maza qilib minib yuraverasizlar. Mana holatlari. Aka, dokumentlar. Generalni aparimlarni hammasi beraveramiz. Nasi bo'laveradi, dokumentda muammo yo'q. Gaz dokumentlari bor, hamma yo'g'i. Notariusda pul sanaveramiz. Faqat notariusda pul sanaveramiz. 5000 pulim bor aka, bir oy. Shatr. Bir oy, 20 kun, ag'bag'iga gap so'z yo'q. Mayli, qarab turiladi, bir ortiqcha qo'shimcha summa olinmaydi insongarchilik sifatidan. Atak, bizda variant, ajadani bizda yo'q aka. Faqat naqdga. Iloji imkon qadar naqd. Imkon qadar naqdga 5000 5000 yoki 6000 pulingiz bo'lsa, uzoq cho'zilib ketsa bir oy, bo'lmasa 20 kun 15 kunga yo'l qo'yib beraveramiz. Odamgarchilik yuzasidan ustiga qo'shilmagan holda o'sha 7200 aytilyapti.
o'shani tortib talashib olasizlar. 6000 yoki 5000 puli bo'lsa, uzoqqa bir oy. Uzoqqa bir oyga mayli. Telefon qilib aloqaga chiqib olasizlar. Telefon nomerimizni aytib qo'yay. 95lik 114 42 92 nomerlariga aloqaga chiqib kelishib sotib olishingiz mumkin. Namangan viloyati Chust tumanida mashina turibdi. Bitta ustangiz bilan kelib, ko'rib, bemalol tekshirib olib ketishingiz mumkin. Rahmat aka, bozorni bersin, xalq xizmatidan charchamang. Alloh xolasa, kimgadir qiziq bo'lsa, mana shunaqa fotom forron olaman deb bilgan aka-ukalaringizga videorolikimizni podelisa qilib qo'yishlaringiz ham mumkin. Keyingi videorolikimizda ko'rishguncha